Yaxshimisiz, uka, juyimisiz? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. Kim bu aka, tanimadim. Ha, bu qo'shnim, mahalladoshim qo'shnimga aksiya qo'yib berib ketgan ekansizlar. Ha, kimnikiga? 500 dollarga, 500 dollarga Abbos degan qo'shnimnikiga. Qaysi Abbos? Ha, qora Abbos bor-u. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'pti, aka? Ha, shunga uka, mana biz ko'rib chiqdik, 500 ming, 600 mingdan qo'yib beryapti, unimcha 500 dollarga qo'yib yubordinglar. Aka, u akfa bilan ko'chadagi sotayotgan romlarni farqi bor, aka. Eshiklarni balkondan qildik, derazasini Akfa Plus originaldan qildik, aka. U bozorniki bilan ancha farq Hammasi qiladi. bir xilu, hammasi bir xilu. Yo'q, nima bir xil, aka, bir xil emas. Plastikmi, boshqasimi, hammasi bir xilu, ko'rdik. Aka, nima ish qilasiz? Menmi? Ha. Men mol qo'yib boqaman, uka. Aka, mol bilan qo'ydi yemishi bitta, lekin nimaga ikki xil chichadi? Endi bilmayman, aka, unisini men. Ha, bo'qqa ahli yetmay nima qilasiz, aka, akfaga aralashib? Ishingiz qilmaysizmi?